Assalomu alaykum azizlar. Bugun ertalabki nonushtaga pончик tayyorlaymiz. Mana ilitilgan 500 gram sutni tog'orachaga qo'ydim. Endi 125 ml iliq suv quyaman. Ichiga 1 osh qoshiq shakar, yarim osh qoshiqda drojdi solib, yaxshi aralashtiramiz. Endi buni ustini yopib, sochiq bilan 10-15 minutga olib qo'yamiz. Endi bunga 2 tuxum solamiz. 125 gram eritilgan sari yog', 2 osh qoshiq shakar, 1 choy qoshiqda tuz va ozgina vanilin solib yaxshilab aralashtiramiz. Aralashtirdik, endi oz-ozdan un solib, yumshoq xamir qilamiz. Taxminan 1 kilocha un kerak bo'ladi. Xamirimiz tayyor bo'ldi. Mana yumshoq xamir chiqdi. Endi xamirimizni 1,5 soatga issiq joyga oshirishga olib qo'yamiz. Xamirimiz oshib chiqdi. Ikkiga bo'lamiz. Bir santimetr qalinlikda endi bu xamirimizni yoyib olamiz. Yoyib oldik, endi dumaloq shaklida kesib chiqamiz. Oldik, endi kichikroq teshikcha ham o'rtasidan cho'lamiz. Mana pончикларimiz mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Endi yana 30 daqiqaga tindirishga qo'yib qo'yamiz. Pончикларimiz tindi, endi buni yog'da pishirib olamiz. Yog'imiz qizidi. Ikkinchi tomoni ham qizardi. Mana pончикларimiz ham pishdi. Ustiga shakar upasidan sepib yuboramiz. Azizlar, yumshoqqina pончикimiz ham mana tayyor bo'ldi.
ertalabki nonushtaga. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'rasizlar degan umiddaman. Keyingi videolarda yana ko'rishguncha, hammalaringizga yoqimli ishtaha.